Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram azizlar, endi keyingi harf, ya'ni kaf harfidan keyingi lam harfiga o'tamiz. Lam harfining yozilishi, alohida ko'rinishi mana shu shaklda bo'ladi. Ya'ni chiziqdan ozgina pastga tushadi. Bu alohida ko'rinishi. L. Endi lamning so'z boshida yozilishi bor, so'z o'rtasida yozilishi bor. Va so'z oxirida yozilishi bor. Buni alifdan ajratib turishimiz kerak. Alif qanaqa o'qiladi desa, alif qanaqa yoziladi? Alif o'zidan keyinga qo'shilmaydi. Lam esa o'zidan keyinga qo'shilib ketadi. Shundan alif bilan lomni yaxshilab farqni ajratib olishimiz kerak. Demak, bu lam harfining mahraji qanday bilamiz desak, oldiga bitta a qo'yamiz, lining talaffuzini qilamiz. Misol uchun mana. Al. Al. Tilning o'rtasidan boshlab to uchigacha va tilning uchi tepadagi 8 ta tishning tutashgan joyiga tegib chiqadi mana. Al. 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 Demak, bu al harfi. Keyingisi bal. Bal. Lam. Lum. Lan. Okuyunuz. Al. B-al. Bal. L-am. Lam. L-um. Lum. L-an. Lan. Kengisi? Kil, kil harfi. Kil. N. A. Z. A. La. Nazala. Nazala. Nun o'zidan keyingi harfga qo'shiladi, z o'zidan keyingi harfga qo'shilmaydi. Nazala. La zi ma lazima lazima deb o'qiladi. Keyingisi kamula kamula lazima kamula. Keyingisi an zala. Shu yerda sukunlik nundan keyin z harfi kelyapti. Z harfini o'tgan edik, ixfo harflardan degandik, 15 ta harfning bittasi. Sukunlik nundan keyin z kelsa, z ning chiqadigan joyiga nunni yashirladi, azincha g'unna qilib o'qiladi. Anzala deb o'qiymiz. Anzala. Keyingisi al zama. Al zama. Al zama. Ak mala.
أكمل. أكلت. أكلت. أكل. نا. أكلنا. أكلنا. أكلت. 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 أكلتي. أكلتي. أكلت. أكلت. أكلتم. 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 بول. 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 يلم. لم. يلم. لم. تزل. تزل زل. ت ز ال. تزل زل. يتزل زلو. يتزل زلو. تزل زل. يتزل زلو. وآخر جسم. متزل زل. متزلزل. demek lam harfi o'zidan oldingi va keyingi harfga qo'shiladigan to'rt xil ko'rinishdagi harf. Bu harfni o'qiymiz. L. La. Li. Lu. Al. Bal.
لم لم انا لا ام لا ام لم لا ان لن ك اي ل كل ن ز ل نزل نزل ل ز م لزم ك م ل كمل ان بت نون سكلك نون زيول قنجل فقلمز انزل انزل نون انا بدل ما استني ياسر وقيمز انزل الزم الزم اك كنت بس سكن بار اكمل اكلت اكلت اكلنا اكلت أكلتي أكلتو أكلتم بؤل بؤل بلبل يا لم لم يا لم لم ت زل زل تزل زل يا ت زل زي يتزلزلو يتزلزلو مو مالا ما او ت ا ز ال متزلزل متزلزل مالا اوتكن سفر لم حرفنا اوتكن لديك ان شاء الله واو حرف قوتامز واو نين اكخل كورنشي بار بو حقدا اول هم اتكنمز واو نين alohida ko'rinishi ham so'z boshida ko'rinishi ham bir xil, chunki u o'zidan keyinga qo'l bermaydi, ya'ni o'zidan keyinga qo'shilmaydi. Bu o'rtasidagi oxiridagi ikkalasi bir xil. Alohida ko'rinishi bilan so'z boshida bir xil, o'rtasi bilan oxirlasi bir xil. V va vi bu. Bu arab tilidagi v harfi o'zbek tilidagi v ga o'xshaydigan tovush emas. Va vi vu emas, balki va vi vu deb o'qiladi. Va وي وو او او من او رو ن او نو لا او لو و رم ورم و تر رني قون قلمز اوز سكلك اوزدن اول حرف فتحه دي بوغانلق үчүн و تر يعني ر تفخيم ديلاد يوغان قلاد و تر ومن ومن ولن ولن وألم ولم ولم وأكم وكم وكم دبقيس أولو أولو روم روم يأو يوم يوم ك او كون ويل واي ويل وزن وزن ك او كاب كوكب بن سكلي بول kelganligi uchun tebratib yani qalqala qilib o'qiymiz كوكب م او موكب موكب او لم تم او لم تم او تر تم او تر تم رني وان قلمس او تر تم demek واو harfi او deganda ikki lab orasidan chiqadi ya'ni واو ning mahraji qayerda desa ikki lab orasi deyiladi mana shu demek واو harfi endi buni bir sizlar o'qib chiqamiz. Va, v, va, vi, vu. Au, rau, nau, lau, waram, watar, waman, walan, walam, wakam, aulu, raumu, yaumu, kaunu, wailu, waznu, كوكب موكب
أو لمتم أو ترتم أو ترتم. ماشي نديو قلنا. بنوز لاش تدش هل أتكلم مزدي. برينش قطار من يحصل بوقي جنكين إكينش قطار جه. بنا هم يحصل بوز لاش تري بوقي جنك تطول مستن روان بوقي جنك وشينش قطار جه. بنا هم يحصل بوقي جنكين آخر جي قطار جه أوتر. كين باشتن آخر جي يحصل برخيتارسه. يندو أوز إنجزن أوكش إنجز جه قدس. Qanchalik tez, ravon, adashmasdan, tutilmasdan o'qiguncha, xohlang 100 marta o'qing, xohlang 200 marta, xohlang 300 marta, ana shu tutilmasdan o'qiydigan darajaga yetib olguningizcha yaxshilab tayyorlashingiz kerak. Vaqtdan qizg'anmaslik kerak. Inshaalloh yaxshi bo'ladi. Muhtaram azizlar, keyingi harfga o'tamiz. Bu harf yumshoq h harfi. H ning mahraji Hening o'ziga sukun berib, oldiga bitta alif qo'yib aytilsa, ah degan tovush chiqadi. Ah. Bu halqumning eng tubidan chiqadigan harf. Arab tilida 28 ta harf bo'lsa, eng qiyin chiqarishligida ko'pchilik uchun sal mashaqqatliroq harf shu. Mana shu harfni inshaalloh o'tamiz qaraylar. Mana bu yumshoq ha harfi. Bizda dumli harfam deb qo'yamiz. Yumshoq ha. Bu alohida ko'rinishi. So'z boshida yozilishi. Dalning shakliga o'xshab ketadi. Mana bu so'zning boshida yozilishi. Ha. Bu so'zning o'rtasida yozilishi. E'tibor qilinglar. Hi. Va so'zning oxirida yozilishi. Hu. Ha, ha, hi, hu. Demak, bu harf yumshoq, halqumning eng tubidan chiqadigan harf. A, yumshoq, ha. Ah, deb o'qiladi. Ah. Keyingisi, ha, ba. Haba. Bu so'z boshida yozilish shakli va b ning so'z oxirida yozilish shakli. Haba. Haba. Ham, ham. Ham. Hal hal ha al lening oxiridagi shakli hal huwa huwa ha u va huwa Hiya, hiya, hum, hum, zu, zu, zu. Yumshoq ha bilan. Aham. Aham deb o'qiladi. Wahab. Wahab. Va deymizda va deymiz va haba la haba bada
sukun bo'lganligi uchun tebratib, ya'ni qalqitib o'qiladi. Vahab, lahab. وهم وهم لهم لهم بهم بهم منه منه ma in minhum. Bu yerda minhuda sukunlik nundan keyin h kelyapti, sukunlik nundan keyin h kelyapti, buni izhor deyiladi. Ya'ni nunni bildirib o'qish, sukunlik nun qoidasining birinchisi izhor. Ana o'shanda nundan keyin h kelsa, demak nunlar bildirib o'qiladi. Minhum. إليه إليه إليهم إليهم أم هيل هم أم هيل هم أم هيل هم أم هيل هم دي بقولها ده demek bu h tavuşunu halkımın en demek tübeden çıkardığın en çukurdan çıkardığın harf ha hi hu ha hi hu kaytaramız h h hi hu ah hab ham hal huwa hiya hum zuh zuh aham aham wahab wahab lahab lahab وهم وهم لهم لهم بهم بهم منه منه منهم منهم إليه إليه إليهم إليهم أمهلهم أمهلهم mana shu shaklda inshaalloh o'qiladi. Endigi o'tadigan harfimiz f harfi. F ning mahraji mana oldiga a qo'yib f ning o'ziga sukun berib aytsak af deyiladi. Bu pastki labning ich tomoni tepa tishning tashqi tomoniga tegib chiqadi. Ya'ni af. Ana bu f ning demak mahraji. F harfi F harfining alohida shakli. Endi F ning so'z boshida yozilishi, F so'z o'rtasida yozilishi, Fi
سوز آخر ده يزلش فو ف في فو اف انا عرفني المخرجه اف فم فم فن كف كف فلك فلك كفن كفأن نفر ريغون قلد اسكلي گوزدن اول حرف فتحه لي بوغان چون نفر دب قلد نفر فورو فورو فوزو فاو فوزو دي بقولها فوزو فهمو فهمو بتم ف كينجس يمشق ه فهمو ديلا فهمو فكرو فكرو زفرو أدي زائف زفرو كفلو كيف كفلو فلفل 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 نوفر نوفر نأو نوفل نوفل دي بقلد
نوفل. فهم يمشق فهم. يفهم يأف يفهم. افهم افهم. افتتن افتتن. يفتتن يفتتن. افتكر يفتكر افتكر يفتكر. ده بقول هذا. Endi boshdan oxirigacha bir o'qib chiqamiz. F harfining alohida ko'rinishi. So'z boshida fa, so'z o'rtasida fi, so'z oxirida fu yozilishi. F f fi fu. F fam fan. Kaf falak kafam. Nafar fawru fawzu. فهم فهم. فكر زفر. كفل فل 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 فل. نوفر نوفر. نوفل نوفل. فهم يفهم افهم. افتتن يفتتن يفتتن. افتكر يفتكر افتكر يفتكر. ده بقولها ده بو جاون جالك مشقت لك يعني قين خلف إمس أوز مزدقي أوز بيحتل دقي فدن أنشالي فرق الميدة عشان يحصل أوز أشتر أولامس.